Alaykum dada. Alaykum dadajon. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Aya men deng. Men dadasi. Uning salonni salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Fırlatmasdan yech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqqa. Chapillama kuchuk, chapillama onangni. Besh. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon shuni stulchi ko'tarib kelyapti. Bor olib kel stolni. Jig'lama bo'ldi, jig'lama. Jileppa. Qayda yuribsan? Bola jig'lab yotibdi-ku. Lalakatangliklar olib keldim. Nima edi u? A bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki tanglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekistonning hamma magazinlarida bor. Hattoki o'zim marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. To'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, по полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 тоже ты поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? O'lay yer ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'ymanmi kulasan? Tog'dan tushmas qor bo'ling dada.